Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Chorva ishqibozlari, Arashan ishqibozlari akalar, mana bunaqa zot yo'nalishida Arasan qo'zi sovliqlarimiz yetib kelgan ekan Arabdagi xonadoniga. Mana akalar, simjun toza, oq yuz variantidan, hammasini quloqlari butun, sirg'a, pirg'a boshqa narsa taqilmagan variantda mana. Cho'tkisidan boqaman degan akalarga. Mana hammasini dumbalari, hamma yo'q razrezlari cho'tki ekan. Mana. Akalar, videomiz 2026-yil 6 fevral kuni, juma kuni olinyapti. Namangan viloyati, Namangan tumani, Tepaqo'rg'on qishlog'ida. Arabboy akamizni qo'ralariga yetib kelganmiz mana. Nodirbek aka, tezroq kelavering, obunachilaringizga cho'tkilardan olib kelganmiz deyishadi. Sraz yetib keldik mana akalar. Mehnatimizga like bosib, obuna bo'lib qo'yasizlar, bir-birimizga foydamiz tegib turadi xolos. Assalomu alaykum, Arabboy aka, zimsiz? Nodirbek aka, tuzimsiz? Ha, charchamang. Harakatlar bo'lyaptimi? Ashraf aka, qo'zlar zo'rida haqida obunachilarimiz aka. Mana akalar. Kelib, ko'rib, tanlab ketaveradigan jeti kelib qolibdi obunachilar. Nodirbek aka, sog'liq qarang, yuzini Nodirbek aka tiniqligini. Yuzini qarang. Yaxshi, sizlar akalar. Jeylidan hamma yo'q Nodirbek aka. Sog'liq bu hali. Haqiqiy cho'tkilardan kelibdi. Siz obunachilaringiz olib kelibdi Nodirbek ilimdan. Buni zo'rlarini olib kelibsiz, narxlarini zo'r qilib bersangiz bo'ldi. Xudo xolasa zo'r qilib beraman. Ha, bu yerga yo'q bo'lsa, mana buni sovlig'i nechta, qo'chqori nechta? Ikkita qo'chqor bor Nodirbek aka. Ikkita qo'chqor, Ha. to'rtta sovliq ekan, ha? Mana shu qo'chqor Nodirbek aka. Mana shu qo'chqorcha ekan, ha? Jonivor. Qarang. Yaxshi narsa ekan. Ha, bu yerga yo'q bo'lsa, bular narxini kelishtirib bir joyga oladiganlarga bitta oladimi, 5 ta oladimi, bitta bir xilmi savdosi yo? Bir xil Nodirbek aka. Bir xil, ha? Bitta olsa ham, 5 ta olsa ham bir xil ekan. Akalar, hammasini bitta qo'yadigan narsa, bitta ham ichida xunuk narsasi yo'q ekan, akalar mana. Hammasini sinab turadi, hammasi yemga o'rgangan, hashakka o'rgangan. Mana shu Nodirbek o'ta cho'tkilar. Qo'chqorcha bor, qarang. Chiqarsiz. Bo'ylari necha ekan bo'ylari? Men Nodirga bu qo'zilar o'lchamaganman. Endi qo'zilar o'lchamasam kerak, o'lchamaganman. 60 plyusga olasiz. 60 plyusga olishaveradi. 65, 60 ekan, ha? Yo'q bo'lsam bir joyga, bir tortishga hammasini kelishtirib aytingchi. Cho'chitib yubormaydigan qilib. Nodirbek aka, obunachilarimiz like qo'llash tursin. Ha, narxini. Nodirbek aka, misol boshqalar, misol mana shu qo'zilarni ham dollar qo'yapti, bitta ikkitalari bor aka. Shular demoqchisizda, ha? Bor aka. Sizni obunachilarimiz like portlab otanglarga rahmat desin, xudo xolasa bundan zo'rlari ham bor, ko'rsataman Nodirbek aka. Bo'ldi, bo'ldi. Keyingi variantlarida, ha? Bor, ha. Nech partiya bo'ladi bugun? 3 partiya. Ha, oxirida zo'ri bor Nodirbek aka. Hammasi qo'zi chiqadimi yo bo'g'ozlari ham bormi? Qo'zi. Hammasi qo'zi. Hammasi qo'zi. Bo'ldi, bo'ldi. Akalar, mana shunaqa. Hammasini ko'rdim, yeb ichishlarini. Yeb ichishiga garantiya. Sinab ko'rildi akalar. Pulini ayting bo'pti. 4 million Nodir aka bir joyga bo'lsa. Unaqa demang Arabboy aka. Nodir aka dollarlari ham bor-da, Nodir aka viloyatchida aka. 4 million so'mdan bir joyga bo'lsa 4 million so'mdan berib yuboraman. Unaqa demang, endi kelishtirib ayting. Yaxshi narx qo'ydim o'zi Nodirbek aka. Biz obunachilarimizga endi yana ham yengillashtirib beraman. So'rasak bo'ladimi? Bo'ladi aka, so'rang, so'rang. 3,5 dan bir joyga, bir tortishga. Yo'q, Nodirbek aka 3,5 dan o'zimga ham bermaydi. 3,5 dan o'zimga ham bermaydi Nodirbek aka. Misol aka, mana qarang, yaxshilar, misol bozorda ham misol Nodirbek aka 3,5 dan bermaydi, Nodirbek aka. Bozorda endi obunachilar bozorga borib olishaveradi, siz oldingizda arzon deb siz oldingizda kelishadi. Aka, yaxshi narx aytdim o'zi 4 dan Nodirbek aka. 3,5 dan bir tortarga hammasini. Yo'q, Nodirbek aka 3,5 dan to'g'risi. Keyin qo'lni beringchi. Nodirbek aka. Obunachilar, sizlar nomlaringni bitta so'rab qo'yaman, 36 dan. Hammasi bir joyga. Otanglarga rahmat desam, bosaman. 36 dan hammasi bir joyga. Bir joyga bo'lsa. Bor, bor. Hammasini olsa, jicha xayri ham bor. 36 dan ham tushib berishadi. Toshkent bo'yicha. Ag'a kelishlari, Toshkentgacha besplat. Akalar, bu yerda realniy mana qo'yiladi cho'tkilari. Misol hali osilib, posilib ketmaganda hammasini dumbasi jay jaydan Nodirbek aka misol. Mana dumbar azizlarim, mana. Mana shu o'zingiz mana dumbalarni birini Nodirbek aka mana. Osilib, posilib emas. Mana misol Oyoq qo'llari ham oyoq qo'llari yaxshi ekan. Ya baquvvat qo'ydi, o'zi ko'ring mana. Nodirbek aka. Akalar, biz sizlarning nomlaringni so'rab ko'ramiz. Buni ko'cha-ko'yda bo'layotgan narx-navoni ko'rib, bilib turib, biz ham o'shandan kelib chiqqan holatda so'rab qo'yamiz. Yana o'zlaring aloqaga chiqib, kelishib, boshqa narsalarni tortishib qolaverasizlar, akalar. Xudo xohlasa yeri bor, ko'p emas. Picha-pichadan o'tib beraman Nodirbek aka. Bir joyga olsa. Ha, bu yerga ham tortishmayman, siz chaqirganimdan keyin tortishmayman. Kelishtirib oxirini aytaman. Bitta so'raganingizda oxirgi narxini aytaman deganlariga 3,5 dan beraman dedim, 36 dan beraman dedim. Bor aka dedilar mana. 4 milliondan deb turib, birdaniga 400 ming. Просто videoni ko'p cho'zmaslik maqsadida 39 dan, 38 dan, 36,5 dan demasa, 36 dan beraman, xayrini ham qilib beraman deyishyapti. Akalar, kimga yoqqan bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Mana videoda kamchiliklari bo'ladigan bo'lsa, xatolari bo'ladigan bo'lsa, biz ham endi yangi olyapmiz akalar. Qo'llab-quvvatlab turasizlar. To'g'ri tushunasizlar. Sizlarga mana shunaqa yaxshi narsalar bo'lib qolsa, yetkazib berish maqsadida mana shu kanalimizni yurgizmoqchimiz. Поддержка qilib turasizlar akalar. Lat qo'rqlashib tursin Nodirbek aka, bundan ham arzoni bor, bundan keyin chiqaraman. Ana bu yerga ham mana shu kanalimiz rivoj bo'lishi uchun arzon qilib beraman deyaptilar. Yengilroq qolsa ham Xudo xohlasa obunachilaringiz ko'paysa bo'ldi deyaptilar. Nodirbek aka bor. Bo'ldi. Yo'qsam keyingi partiyalarni davom etamiz, ko'rishdik. Akalar, qora qo'zi so'raganlarga mana qora variantlaridan ekan. Ana bu yerga Nodirbek aka ekizak. Bular egizakcha egalasi. Bugun enasi ajratdik. Akalar, egalasi bitta qorindan tushgan egizakcha ekan. Bular ham xudo xolasa, Alloh nasib qilsa, egizak variantidan bo'ladi bular ham mana. Ikkita qop-qora qo'zichoqlar ekan, bu bola ekan. Badani ham zo'r ekan, Badani ham jonivor. zo'r. Nodirbek aka. Ha, bu yerga bularni narx-navosini, oxirgisini, senasini aytaverasiz. Bo'ylari shunaqa do'stlar 60 plyusda ekan. Mana. Nodirbek aka buni misol tortishib, videoni hali sal qisqa qilib olaylik Nodirbek aka. Cho'zilib ketsa obunachilarimdan yomon ko'rinib qoladi. Bo'ldi, kelishtirib Nega bo'lsa Nodir aka jupini 3 millionga berishadi. 6 millionga oxiri. Oxir taqalgan. Dastlabkasi nima bo'ladi? Dastlabki Toshkentgacha oxir kelishiladi. Akalar, qo'yni egizchi variantidan 3 milliondan mana 6 millionga uyingizga yetib boradi. Ikkalasini ham sinab yeb ko'rish, hali yeyishini tekshirib ko'rishibdi. Silos deyishlari yaxshi ekan, silos berib ko'rishibdi bular. Hashakni ham hammasini yevar ekan. Qonlari mana hashak yeb to'yib qolibdi. Akalar, kimga qiziq bo'lsa mana shunaqa variantlari aloqaga chiqaverasizlar. Mana. Bitta zo'ri bor Nodirbek aka, xudo xohlasa. Mana shu oxirisi. Uchinchi partiyaga, ha? Zo'ri bor aka. Xudo xohlasa oxirigacha ko'rsa. U qanaqa zot yo'nalishmi yo? Zotlar u Nodirbek aka, xudo xohlasa. Bo'ldi, yo'qsa o'shanisini olib chiqamiz. Akalar, mana dastlashini ko'rdilar endi o'ylayman, oyoq qo'llarini, hamma yo'g'ini Mana mana. Nodirbek aka sog'lom yurgizib ko'raman misol. Qo'y yurib misol. Hashak yeb qon to'yib ketdi mana akalar. Aloqaga chiqaverasizlar. Akalar, mana 3-partiyasiga mana bunday zot yo'nalishida toza arashan qo'zini baldoli variantida mana quloqlari To'shini ham uzun ko'rasiz. variantda. Xudo xohlasa o'yin zo'r. Cho'pib turibdi Nodirbek aka. Toza simjun variantdan ekan azizlar. Mana razrezlari. Orqalari ham keng narsa ekan. Akalar, qo'yni cho'tkisidan boqaman degan akalarga. Ha, jonivor. Mana garbonoslari ham kelgan, quloqlari mana shalpan quloq bilan ekan. Oq yuz razrezlari cho'tki. Kim mana shunaqa cho'tkisidan boqaman degan akalar aloqaga chiqaverasizlar. Ana bu aka, Ular o'lchab beraylik Nodirbek aka buni. Quloqlarni o'lchab beringchi. O'lchab beraylik. O'lchab beringchi. Ushanglarchi. Quloq uzunliklari akalar 19 santimetr ekan. Garbanoslari Ha, yuzdan shayiga mana. Hali qo'zi narsa. Qo'zi hali. Mana sog'lom Nodirbek. 3,5 oylik atrofida qo'zishilik, ha? Shunday xudo xohlasa. Orqasi keng narsa ekan akalar. Orqasi haqiqiy keng. Ha. Puli necha pul ekan buni? Puli. Nodir aka, 700 dollar aka. 700 dollarmi? Nodir aka, yaxshi qo'zi, Nodir aka. Kashtanlari, to'shlari, oyoq qo'llari baquvvat. Baldoqlari ham bor ekan. Baldoqlari ham bor. Akalar, yoqsam aloqaga chiqib kelishaverasizlar. Telefon raqamlarini qo'yib ketamiz video oxirida. Bo'ldimi mana shu oxirgi qismi, bu aka bugunga? Ha, bugunga. Azizlar, yo'qolsam mana shu oxirgi partiya ekan. Kimga qaysi qo'y tushgan bo'lsa, aloqaga chiqib kelishib, savdolashib olaverasizlar, akalar. Bo'lsa boshqalar bo'lsa aka. Namanganda 1000 dollar aytadi boshqarasi bo'lsa aka bu. To'g'ri. Agar vodiyda bo'lsalaring, kelishib, ko'rib, olib ketganlaring yetmaydi, akalar. Kelaman desalaring, akasizlarni tashlab berishadi. Qo'chqor. Qo'chqor, Qo'chqor. Azizlar, yo'qolsam videomizni tugatamiz bugunga. Nodirbek aka buni. Oyoq kiyimlari yaxshi ekan. Oyoqlarini qarang, baquvvat ekan. Haqiqiy baquvvat narsa ekan. Kimga yoqqan bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar, akalar. Mayli, Arabga chorvangizga baraka bersin. Dard to'plashib tursin, xudo xohlasa.